safarni safar bo'lishi, undan ajr olishi yoki boshqa yoqqa burilib ketishi insonning niyatiga bog'liq bo'ladi. Chunki bizning dinimizda asosiy qoida innamal a'malu binniyat. Qilinadigan ishlar, amallar niyatga qarab baholanadi. Aytaylik, bir odam men falon yerga borib ishlayman, halol kasb qilaman, shu kasbimdan topgan mol dunyom orqali bola chaqamga nafaqa beraman, nafaqa qilish men uchun vojib edi, shuni shariatning hukmini ado etaman, ota onamga beraman, ortib qolganini o'z dindoshlarimga xayr ehson qilaman deb pul mol topish uchun yaxshi niyat bilan safar qilsa, ana uni safari haligi nafaqani ado etish niyati bo'lganligi uchun vojib ibodatni qilgan odam savob olguncha savobga olib boradi.